Assalomu alaykum. Bugundan boshlab sizlar bilan tarmoq administratorlik kursini birgalikda o'rganib chiqamiz. Mening ismim Hasanbek, familiyam Ne'mat, Andijon viloyatidanman. Hozirda Toshkent Axborot texnologiyalar universitetining 4-kurs talabasiman. Hozirda barcha ma'lumotlar rus tili va ingliz tilida beriladi. YouTube'da ham o'zbekcha video kurslar kam. Tarmoq administratorligi bo'yicha kurslar deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Bizni tarmoq administratorligi kursimizni maqsadi tarmoqni o'rganish va tarmoq qurilmalari qanaqa qurilmalar ishlaydi va xabarlar qanday almashiladi, tarmoq qurilmalariga qanaqa kodlar yoziladi, ularning vazifalari va tarmoqda bo'ladigan hujumlar, xavfsizliklarni qo'limdan kelgancha ustozlarimiz o'rgatganini sizlarga qo'limdan kelgancha tushuntirishga harakat qilaman. Darsimizda Cisco kompaniyasining qurilmalarini ichiga yoziladigan kodlardan va qanday ishlashidan shu Cisco qurilmalardan foydalangan holatda darsimizni o'tib boramiz. Telegramni ochib ko'rsataman. Mana sistemli administrator grupasi, tarmoq ustasi deb qidirtirsanglar chiqadi. Bu yerda 3 ta fayl yuklab qo'yganman. Bu fayllar endi hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Firefox. Bu Firefox'ni birinchi bo'lib tortib olib yuklab olamiz. Keyin zapustit. Hozir. Buni ko'rsatib berishimning sababi bu yerda hozir birgalikda ketganimiz ma'qul, chunki ba'zilarda qanaqadir xatoliklar bo'lishi mumkin. O'zi Mozilla Firefox menda bor edi, o'chirdim. Paket tracer dasturi ham bor edi, o'chirdim. Chunki ustanovka qilishni tushuntirib ketsam, barchamizga yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Mana shuni qilamiz. Mana o'rnatib oldik. Endi nastroykaga kiramiz va dополнительный bo'limiga o'tib, обновленияga o'tadigan bo'lsak, bu yerda avtomatikki bo'lib qolmasligi kerak, chunki bu Mozilla o'sha bizga kerakli Mozilla hisoblanadi, обновление bo'lib ketib qolsa, ochib bera olmay qoladi. Shuning uchun nikakdani tanlab qo'yamiz. Bo'ldi, Mozilla'mız tayyor. Открыт. Endi biz buni bu faylni tortib olamiz. Bu faylni men tortib qo'yganman. Mana Telegram papkamiz ichida turibdi. Mana Mozilla'ni hozir o'rnatdik. Cisco Packet Tracer'ni ham tashab qo'yganman. Bu darsimiz davomida kerak bo'ladi. Keyin CCNI, ya'ni birinchi kitobimiz. Bu kitobdan 4-tasi bor. Buni birinchi ketilikda tashab boraman. Buni izlash qilib olamiz. Mana azizlar, izvilay chiqib oldik. Papkaga kiramiz. Mana ko'rib turibsizlar, kursi. Agar bu yerda Google Chrome ni belgisi chiqib turgan bo'lsa, svoystvaga o'tasizlar. Svoystvaga o'tib, Firefox, hozir o'rnatgan Firefox'imizni tanlaysizlar. Okay. Endi ochamiz. Mana bu yerda browser functionning hozir nesechasi doim chiqadi bu. Nesechasi qilib chiqib ketasizlar. Keyin mana glava nom. Bu rus tilida nimaga endi Firefox? Chunki Firefox tanlashimiz sababi bu browser, bu browserni shu versiyasi hozirgi bizning kitobimizni ochib beradi. Ya'ni agar boshqa Google Chrome'da o'qitib ko'rasizlar yoki boshqa bir dasturlarda o'qitib ko'rishingiz mumkin, bu rasmlar ochmaydi. Agar ochadigan bo'lsa, yaxshi, bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu keyingi darslarimizda shu kitob orqali darslarimizni birinchi ketilikda o'tib ketamiz. Bu videoni Telegramga ham, YouTube tarmog'iga ham joylab qo'yaman. Keyinchalik bo'ladigan darslarimizga qanaqadir fikr mulohazalaringiz bo'lsa yoki takliflaringiz bo'lsa, iltimos yozib qoldiringlar Telegram grupamizga yoki YouTube tarmog'ida kommentariyaga yozib qoldirsanglar yoki bir xato kamchiliklar
Qanaqadir videoda bir tushunmay qolgan joylar bo'lsa, iltimos yozib qoldiringlar. Albatta xursand bo'laman. Maqsadimiz tarmoq administratorligini birgalikda o'rganish. Xayr, kanalimizni kuzatib boring.